Bugungi ma'ruzani mavzusi bufer sistemalar, ularning xossalari va tibbiyotdagi ahamiyati. Ko'riladigan masalalar: bufer sistemalarning tuzilishi va turlari, bufer sistemalarning pH'ini hisoblash, bufer sistemalarning ta'sir etish mexanizmi, bufer sig'imi, odam organizmining bufer sistemalari, bufer sistemalarning tibbiyot va biologiyadagi ahamiyati. Suv, tuzlarning eritmalari, kislota va asoslarning suyultirilgan eritmalari vodorod ionining konsentratsiyasini o'zgaruvchanligi bilan farqlanadi. Bunday eritmalardagi muhitning pH qiymati havodan yoki idish devorlaridan kichik miqdorda tushgan iflosliklar ta'sirida sezilarli darajada o'zgarishi mumkin. Ko'pgina biologik suyuqliklar esa, ayniqsa organizm faoliyatiga zarur bo'lgan qon sardobi, oshqozon shirasi va boshqa biologik suyuqliklardagi vodorod ionining konsentratsiyasini doimiy saqlab turish xususiyatiga egadirlar. Bunday eritmalardagi muhitning pH qiymati kuchsiz kislota yoki ishqordan oz miqdorda qo'shilganda ham o'zgarmasdan qoladi. Masalan, oshqozon shirasining pH qiymati 1,85 +- 0,5 oralig'ida bo'ladi. Ichak shirasining pH qiymati 6,4 +- 0,4 oralig'ida bo'ladi. So'lakning pH qiymati 6,6 +- 0,3. Qon plazmasining pH qiymati 7,4 +- 0,4. Sidikning pH qiymati 5 dan to 8 gacha bo'ladi. pH qiymatining oz miqdorda ko'payishi yoki kamayishi organizmning normal faoliyatini o'zgartiradi. pH qiymatini kislotali muhitga tomon o'zgarishi atsidoz, ishqoriy muhitga o'zgarishi esa alkaloz kasalligini vujudga keltiradi. pHning o'zgarishi fermentlarning faoliyatini kamaytiradi va shu bilan birga hujaradagi reaksiyalarning normal holatda borishi buziladi. Evolyutsiya jarayonida organizmda har xil biologik suyuqliklarning pH'ini doimiy saqlashga imkon beradigan tegishli shart-sharoitlar yaratilgan. Bularga organizmda bo'lgan bufer sistemalar yordamida amalga oshadigan fizik kimyoviy yo'l hamda buyrak, jigar, o'pka yordamida amalga oshadigan kompensatsion fiziologik mexanizmlar kiradi. Muhitning pH qiymatini doimiy saqlab turadigan eritmalar bufer eritmalar deyiladi. Ularning bunday xususiyati esa bufer ta'siri deyiladi. Bufer sistemalar ikkita turga bo'linadi. Birinchisi, bu kuchsiz kislota va shu kislotaning kuchli asos bilan hosil qilgan tuzning aralashmasi. Masalan, asetatli bufer sistema. Demak, bunday bufer sistema sirka kislota, ya'ni CH3COH va uni natriyli tuzi, natriy asetatdan iborat. Ikkinchisi, kuchsiz asos va shu asosning kuchli kislota bilan hosil qilgan tuzning aralashmasi. Masalan, ammiakli bufer sistema, ya'ni ammoniy gidroksidi va buning ammoniy xloridli tuzi. Demak, bufer sistemalar ikkita aralashmadan iborat ekan. Kislota va tuz yoki asos va tuzdan iborat bo'lar ekan. Endi amaliyotda ko'pincha quyidagi bufer sistemalar uchraydi. Bu asetatli bufer sistema, CH3COH plus CH3CO natriy, ammiakli bufer sistema, NH4OH plus ammoniy xlorid, gidrokarbonatli bufer sistema, karbonat kislota plus natriy gidrokarbonat. Fosfatli bufer sistema, endi bunday sistemada ikkita tuz, fosfat kislotaning ikkita tuzi ishtirok etadi. Demak, natriy digidrofosfat va natriy gidrofosfat. Bundan natriy digidrofosfat kislota vazifasini bajarsa, natriy gidrofosfat tuz vazifasini bajaradi. Oqsilli bufer sistema, protein COH plus protein CO natriy. Gemoglobinli bufer sistema, H gemoglobin plus kaliy gemoglobin. Oksigemoglobinli bufer sistema, H gemoglobin
O2 plus kaliy gemoglobin O2. Endi bufer sistemalarning pH'i Genderson-Gassel-Bach tenglamasi bo'yicha aniqlanadi. Masalan, asetatli bufer sistemani oladigan bo'lsak, demak, bundagi sirka kislota dissotsiyalanadi asetat ioniga hamda vodorod ioniga, natriy asetati esa dissotsiyalanadi asetat ioniga hamda natriy ionlariga. Kislota uchun dissotsiyalanish konstantasi teng bo'ladi. Dissotsiyalanishdan hosil bo'lgan ionlarning konsentratsiyasini ko'paytmasini umumiy molekular konsentratsiyasi nisbatiga teng bo'ladi. Bundan vodorod ionlarining konsentratsiyasini mana shu formula bo'yicha aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Endi chap tomonini, mana shu tenglamani chap tomoni va o'ng tomonini logaritmlaydigan bo'lsak, bu holda mana bunday tenglama kelib chiqadi. Bundagi mana bu qiymat bu vodorod ko'rsatkichi deyiladi, mana pH, manba esa pK kislota ko'rsatkichi deyiladi. Demak, pH Genderson-Gassel-Bach tenglamasi teng bo'ladi pH barobar pK plus logaritm C tuz taqsim C kislota. Bu kislotali bufer sistemalar uchun. Endi asosli bufer sistemalar uchun oldin OH gidroksil ko'rsatkichi aniqlanadi. Undan keyin pH ni topish uchun 14 dan pK kislota asos minus, ya'ni pOH ni ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Bufer eritmalar bufer ta'sir mexanizmiga ega. Bufer ta'sirining mexanizmi shundan iboratki, bufer eritmaga kuchli kislota yoki kuchli asos oz miqdorda qo'shilganda bufer tarkibidagi kuchli elektrolit har doim kuchsiz elektrolit bilan almashinadi ekvivalent miqdorida. Buni masalan asetatli bufer sistemada ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Asetatli bufer sistema aytganimizdek sirka kislota va natriy asetatdan iborat. Mana shu asetatli bufer sistemaga masalan oz miqdorda kuchli kislota, xlorik kislota qo'shaylik. Demak, qo'shilayotgan kislotadagi vodorod ionlari kislotani asetat ioni bilan qo'shilib sirka kislotani hosil qiladi. Sirka kislota bu bizda kuchsiz kislota, u dissotsiyalanmaydi. Demak, pH ga uni ta'siri kuzatilmaydi. Va bunda demak tuzning miqdori kamayadi, kislotaning miqdori ortadi. Muvozanat kuchsiz elektrolit, ya'ni sirka kislota tomoniga siljiydi. Demak, qo'shilayotgan kuchli elektrolit ekvivalent miqdorda, teng miqdorda kuchsiz elektrolit, ya'ni sirka kislota bilan almashinyapti. Yoki asos qo'shadigan bo'lsak, masalan natriy OH qo'shadigan bo'lsak, demak qo'shilayotgan natriy OH asetatli bufer sistemadagi sirka kislota bilan reaksiya qilishi, mana OH ionlari vodorod ionlari qo'shilib suvni hosil qiladi. Suv bizda bilamiz kuchsiz elektrolit, u dissotsiyalanmaydi. Natriy asetat dissotsiyalanganda asetat ioni hamda natriy ionlarini hosil qiladi. Bular esa vodorod ko'rsatishga ta'sir qilmaydi. Shunday qilib bunda ham muvozanat kuchsiz elektrolit hosil bo'lish, ya'ni o'ng tomonga siljiydi. Demak, bufer sistemalarning ta'sir mexanizmi nimadan iborat? Ta'siri shundan iboratki, qo'shilayotgan kuchli elektrolit har doim ekvivalent miqdorda, ya'ni teng miqdorda kuchsiz elektrolit bilan almashinadi. Endi bufer sistemalar bufer sig'imiga ega. Bufer sig'imi deb nima deyiladi? 1 litr bufer eritmaning pH'ini 1:1 o'zgartirish uchun qo'shiladigan kuchli kislota yoki kuchli asosning milligram ekvivalent miqdoriga deyiladi. Bufer sig'imini quyidagi formula bo'yicha hisoblashimiz mumkin. Ya'ni B barobar C taqsim pH1 minus pH0. C bu qo'shilayotgan bu kuchli kislota yoki kuchli asosning millimol'dagi miqdori, pH0 kuchli kislota yoki kuchli asos qo'shilishidan oldingi pH qiymati, pH1 bu keyingi qiymati. Endi ana shu bufer sistemalarning biologik ahamiyati, organizmdagi ahamiyati nimadan iborat? Aytganimizdek, bufer sistemalarning asosiy vazifasi bu biologik suyuqliklardagi pH'ni doimiy saqlab turishdan iborat. Masalan, gidrokarbonatli bufer sistemani oladigan bo'lsak, gidrokarbonatli bufer sistema bu qonning asosiy bufer sistemasi hisoblanadi. Demak, qonda agarda kislotali xarakterga ega bo'lgan
yoki asosli xarakteriga bo'lgan moddalarning miqdori ko'payib ketsa, u holda ana shu moddalar gidrokarbonatli bufer sistemalar yordamida neytrallanadi. Qanday qilib? Agarda kislotali xarakterga ega bo'lgan moddalarning miqdori ko'payib ketsa, u holda demak vodorod ionlari gidrokarbonat ionlarini qo'shilib karbonat kislotani hosil qiladi. Karbonat kislota biz bilamiz, u kuchsiz kislota shu zahoti dissotsiyalanib, parchalanib, suv bilan karbonat angidridni hosil qiladi. Demak, suv sidik orqali chiqarib yuboriladi, karbonat angidrid o'pka giperventilatsiyasi yordamida chiqarib yuboriladi. Agarda qonda asosli xarakteriga bo'lgan moddalarni miqdori ko'payib ketsa, bu degan so'z OH ionlari miqdori ko'payib ketadi. Demak, OH ionlari vodorod bilan qo'shilib suvni hosil qiladi. Suv esa yana sidik orqali chiqarib yuboradi. Demak, mana shunday holatda kislotali va asosli xarakteriga bo'lgan moddalarning miqdori neytrallanib turadi bufer sistemalar yordamida.